Mamlakatimizda fermerlik harakati yildan yilga rivojlanib bormoqda. Ular tomonidan yangi loyihalar, iqtisodiy foyda beruvchi tarmoqlar tashkil etilmoqda. Jizzax viloyatida ham zahmatkash dehqonlar el dasturxonini but qilish yo'lida ter to'kmoqdalar. Zamon talablari va imkoniyatdan kelib chiqqan holda mehnat qilayotgan jizzaxlik mehnatsevar fermerlar g'alla parvarishi va chigitni yerga qadab undirish borasida ibratli ishlarni amalga oshirmoqda. Biz ijodiy guruhimiz bilan birgalikda viloyatning Paxtakor tumanida bo'lib, mazkur yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdik. Umumiy maydon 90 gektar, 41 gektari paxta, 55 gektari g'alla. Ko'p yillardan buyon viloyatimizdagi g'allachilik instituti bilan hamkorlikda ishlab kelamiz. Shuning natijasi bilan mana bultur 2017-yilda 2 yangi innovatsion istiqbolli nav davlat reyestridan o'tdi. Mana shu 2 navni xususiyati ko'p tushadigan sariq zang kasalligiga o'ta chidamli, umuman tushmaydi. Bu birinchi xususiyati, ikkinchi xususiyati boshqa navlarga nisbatan bu navni eng afzalligi 20 kun avval yozning issiq saraton kunlariga qolmay o'rib olish imkoniyatini beradi. Yana bir afzallik tomoni bu respublikamizda yaratilgan oq bug'doyning eng hozirgi yangi navi deb hisoblaymiz va hosildorligi ham 80-90 sentnerdan kam bo'lmaydi. Hudud tanlamaydi. Hatto buni lalmikor yerlarga ham ekib 20 sentner, 25 sentnerdan olayotgan fermerlarimiz bultur mana bizda Andijon, Farg'ona, Qashqadaryo, Sirdaryo viloyatlari olib ketishdi. Mana shu yerda ko'rib, o'zlari kelib, ko'rib, zang tushmaganligini inonib olib ketishdi. Mana bu yil ularni natijasini ulardan ham bir ko'ramiz, eshitamiz. O'g'itga ehtiyoji, suvga ehtiyoj, suvga o'ta chidamli. O'g'itga o'sha qancha o'g'it bersangiz, boshqa g'alla turlari kabi hosildorlik albatta ko'tarilib boraveradi. O'zbekistonimizda asosan zang kasalligi tushadi g'allaga. Xas va boshqalarga albatta endi unga alohida preparat bilan ishlov beriladi, lekin eng bizni xavflisi zang kasalligi. Boshqa fermerlarga yetkirish masalasida biz mana shu ishlarni olib boryapmizki, 27 aprel kuni muhtaram prezidentimiz yangi qarori chiqdi. Urug'chilikni rivojlantirish bo'yicha bir necha yillardan buyon o'zimiz fermer xo'jaligida petkustdan chiqarib, tozalab, o'zimiz dorilab boshqa fermerlarga yetkazib berishni biz yo'lga qo'yganmiz. Ayni mana shu muddao bo'ldi. Mana shu yangi qaror chiqqani, biz buni yanada kengaytiramiz. Boshqa fermerlarga, boshqa viloyatlarga yetkazib berishda biz mana shu korxonamizda qayta ishlab, tozalab, dorilab berishni yo'lga qo'yganmiz. 10 gektar, 5 gektarga biz bultir tarqatdik. Biz 30 gektarga ekkanmiz biz bu yil. Mana shu g'allani yangi navini. Xudo xolasa shu bu yildan boshlab massaviy tarqatishga kirishamiz. Bir so'z bilan aytganda, joriy yilda boshoqli don ekinlaridan ulkan xirmon ko'tarish niyatida mehnat qilayotgan fermerlar nafaqat g'allachilikda, balkim paxtachilikda ham izlanishlar olib boryapti. Paxtachilik yo'nalishi bo'yicha mana yaqinda muhtaram prezidentimiz AQSh davlatida bo'lganda tadbirkorlardan chiqib gapirdi. Biz 2 yildan beri Birlashgan Millatlar qoshidagi Jahon moliya korporatsiyasi bilan birgalikda ishlab kelyapmiz. O'sha dunyodagi, Amerikadagi eng ilg'or innovatsion agrotexnikani, texnologiyani biz o'zimizga joriy qilyapmiz. Bu bo'yicha masalan ishlayapmiz. Ancha iqtisodiy tejamga erishamiz agar bu agrotexnikasini olib kirsak. Innovatsion agrotexnikalarni o'zlar qo'llayapti hozir. Biz ham o'shanga erishishimiz kerak. Biz ham o'sha dunyodagi eng ilg'or iqtisodiy tomondan, hamma tomondan ilg'or davlatlar qatoriga qo'shilish uchun albatta biz ham mana shu qishloq xo'jaligidagi paxtachilikda ham yangi innovatsion texnikalarni qo'llashni maqsad qilib qo'yganmiz. Ko'chat 1 yillik, lekin 70 santimetr haydaladi, pushtani ustiga ekiladi. Ekilgandan keyin har yili g'o'zapoyasi o'rilib, yerga tashlangandan keyin u joy gumus bo'lib, qatlam bo'lib boraveradi-da. Ular shunaqa ekan. Ular masalan yerni haydab yurmaydi har yili xarajat qilib. G'allani joyini ham Islom bankidan 207 ming dinar kredit olganmiz. Moskva shahridan qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlaydigan korxonani olib kelib qurib ishga tushirdik. Bu asosan respublikamizda o'sadigan shifobaxsh o'simliklardan yog' ishlab chiqaradi. Shuningdek, mana shu fermerlarda ekiladigan massar, zig'ir, semichkadan ham yog' ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Faqat bizni o'zimizda yetishtiradigan emas, shu atrofimizda yetishtirgan o'sha massar
pista, soya, kunjut yog'larini biz fermerlarga qayta ishlab berib, ularni ta'minlayapmiz yog' bilan. Shifobaxsh o'sim yog' bilan. Ya'ni oldimizda yangi maqsadlarimiz bor. Yangi ishlab chiqarish. Kelajakda maqsadimiz ana shu qishloq xo'jaligida, g'allachilikda, paxtachilikda, dukkakli ekinlarda urug'chilikni rivojlantirish. Viloyatning Paxtakor, Arnasoy kabi tumanlarda paxtachilik, g'allachilik, qo'yinki, ko'p tarmoqli fermerlik yo'nalishida mehnat qilib, katta yutuqlarni qo'lga kiritayotgan. Mehnati ulkan, ammo o'zi kamtar insonlar ko'p. Ana shunday fidokor va zahmatkash fermerlardan biri bilan suhbatda bo'ldik va u insonning bugungi faoliyati hamda kelajak rejalari bilan tanishdik. Fermer xo'jaligini 1995-yilda ochganmiz. 23 yil bo'ldi-da. O'shanda endi ozgina yer bilan boshladik. O'zi dadam rahmatli dehqon bo'lganda, endi Farg'onaning Oltarig'idanida, shu Do'stlik tumanida Qosim Rahimovda ko'p yillar shu paxtada ishladi. Yoshligimizda borardik. O'sha yerda ishlardik. Endi qiziqish bor edi yerga. O'zi asl telefonistka bo'lganman. U paytlar endi ham telefonda, ham yer olsa bo'lar edi-da. 25 gektar yer olib, ish faoliyatimizni boshladik. Bora-bora endi yerlar qo'shilib, hozir endi bugungi kunda 161 gektar paxta ekkan bo'lsak, 272 gektar g'alla ekkanmiz. Lekin har yilni planni bajaramiz, yuqori hosil beramiz lekin. Planni bajargandan keyin albatta davlatga shu 350 tonnagacha berganmiz qo'shimchada plandan tashqari. Kultur 207 tonna berdik. 222% 230%gacha paxta yetishtirardik. Endi biz go'y, fikal bilan ishlaymiz-da. Bu paytlar hech kim uni ishlatmas edi. Ishlayapmiz, g'alla olyapmiz, boshqa. Chorvachilikni 2013 oktyabrda keldi-da, shu 2013ni o'rtalarida boshladik. 62 mol keldi ikkita furada. Shunday qilib mehr qo'ydik. Ungacha kim bu navislarni tayyorladik qo'limizdan kelguncha. Lekin mollarimiz yaxshi. Bular endi meni bolam deydi-da gapni ochig'i. Kelmasam dalani bir aylanaman, albatta kelaman. Oziqasiga ham qaraymiz, boshqasiga ham qaraymiz. Oshqovoqlar ekamiz, sabzi ham beramiz, sabzi ham ekamiz chorvani yeriga. Oziqalar endi shurot shuluha, makkai, drabilkadan o'tkazamiz, beramiz. Keyin bedapress, kemabirda sinoj maydoni qilyapmiz hozir, ustalar ishlab yotibdi. Endi birdaniga qilolmaymiz-da, shu 2013-da shu yerni oldik. Mana shuncha narsa qurdik-da endi. Hamma sharoitini qilyapmiz, endi buni o'zi bo'lmaydi cho'l sharoitida. Qilyapmiz lekin. Joriy dehqonchilik mavsumida suv kam bo'lishiga qaramasdan viloyat dehqonlari bug'doyni parvarishlash borasida barcha talab etilgan agrotexnika qoidalaridan foydalangan holda hosilni asrash niyatida mehnat qildi. Viloyatning barcha tumanlarida ta'minotchi tashkilotlar tomonidan fermerlarga yetarli miqdorda yoqilg'i moylash mahsulotlari va kerakli o'g'itlar o'z vaqtida yetkazib berilgani sababli g'allaning bugun avji baland. Texnikalarimiz ko'p bizda. Ikkita Orion, TTZ 80 deydi-ku, O'zbekistonniki. Undan bor 4 ta. Keyin Belarusimiz bor 6 ta. Texnikalarimiz ko'p, yetarli. Press-podborchiklarimiz 2 ta. Ishqib hamma narsamiz bor, yetarli. Endi ko'p sotdik endi. Hozir sotganimizdan tashqari hozir molimiz bosh soni 231 ta. Qarang-da, oldingi yilni 62,1 sentrga berdim paxtani. A bu tur 58,7 tutildik. Shunaqa yuqori hosil yetishtiramiz. G'allani ham 85 sentrgacha olganmiz Arnasoy sharoitida. Lekin yerimizni kuchi past, 41,2. Ekish mumkin emas bunday qaraganda paxta. Lekin eng yuqori hosil olaman. Biz ijodiy guruhimiz bilan sersaxovat zamin bo'lgan Zomin tumanida ham bo'ldik va u yerda chorvachilikni rivojlantirayotgan fermerlarning faoliyati bilan tanishdik. Korxona 2017-yil aprel oyida ochildi bu korxona. Bu korxonamizni tashkil etishdan maqsad bu xalqimizga shu chorvani naslli turlarini yetkazib berish. Ha, biz nasllar qo'yib yetkazib beramiz iloji boricha. Bu kredit asosida biz tashkil etganmiz buni. Bizaga katta yordam bergan bu sanoat qurilish banki bo'ladi. Biz birinchi olgan kreditimiz bu 1.5 milliard bo'lgan. 1.5 milliard so'm. Keyin shundan boshladik mana. Firma bu aprel oyida tashkil etilgan bo'lsa, 2017-yil
Shundan boshlab mana aholimizga shu to'ro ichida 1451 dona qo'y yetkazib berdik aholimizga. Bu o'zimizda mana biz Husori qo'ylar, keyin Edelvayskiy paroda qo'ylari Jambul tumanidan olib keldik ularni o'zimiz Qozog'iston Respublikasidan. Birinchi olib kirishimiz 350 dona bo'ldi. Ikkinchisi 500 dona bo'ldi. Keyin o'zimiz Husori qo'ylardan. Endi o'zimiz xalq berga kelib, mana bu berdan o'zlari tanlab olishadi. Endi menga bu yoqdi, bunisi deb o'zlari tanlab olishadi. Yosh tadbirkor tumanda chorvachilik tizimini rivojlantirish, ayniqsa kichik shoxli mollar naslini yaxshilash borasida ham xizmat qilmoqda desak, yanglish fikr bildirmagan bo'lamiz. Ularni bizga afzalligi bizani mana bu sharoitimizga, bu iqlimimizga mos tushadi. Ularni yungi mana bu sudagi bizda bu mana kiyim shunaqa shu gilam shunaqa narsalarga ishlatiladi. O'zimizda qo'ylar yungiga qaraganda bularniki boshqacha, pishiqroq bo'lar ekan. Bular 3tadan ana qiladi bola beradi har bittasi. Edelvayskiy paroda qo'ylari. Keyin sut mahsuloti olsa bo'ladi bulardan. Shu afzalliklari bular. Bularni go'shti sifati yaxshi. Bozor bu. Bularni go'sht qilish anaqasi 35 kilodan 86 kilogacha go'sht qilib beradi. Yaxshilab boqilsa, qo'chqorlari. Hozir tog'da 1423 ta qo'yimiz bor. O'rtacha bularni xalqqa tarqatganimiz, endi bularni katta kichigiga qarab xalq o'zlari olishardi. Mana bu o'rtada tarozimiz bo'lar, taroziga tortib o'zlari olishardi. Kilogram hisoblab olishardi. Buni kilosini 23 ming so'm bozordan arzonroq qilib, xalqqa sal foydasi bo'lsin deb shuni qildik. Kelajakda rejalarimiz, xudo xolasa, mana shu 1423 ta qo'yimizni yanada ko'proq qilib xalqimizga faqat zomon xalqiga emas, butun O'zbekistonga tarqatish maqsadimiz bor. Qolgan qo'ylarimizdan nasrli qo'ylar, endi o'zimiz uchun ham jajar qo'ylarimizdan bor. Biz alohida boqamiz ularni. Ularni hammasini o'zining anaqasi bor, alohida boqiladi. Tumanda mazkur tizimni yanada rivojlantirish uchun keng yaylov va ozuqa bazasi mavjud. Ushbu omillar chorvachilikni yanada rivojlantirish uchun imkoniyatlar eshigini ochadi. Bundan tashqari tuman mutasaddilari ham aholiga mazkur yo'nalishda barcha imkoniyatlarni yaratib berishmoqda. Bizi tumanimiz Aslan qishloq xo'jaligining chorvachilik yo'nalishiga ko'proq moslashgani uchun bizi tumanimizda Aslan qo'ychilik, qoramolchilik yaxshi rivojlangan. 220 mingdan oshiq qo'y zotlari, mayda shoxli qo'ylarimiz bor. Bu qo'ylar Aslan tog' oldi hududlarida ko'proq joylashtirilgan, shu taraflarda boqiladi. Tumanimizda qo'ychilikni rivojlantirish uchun yangi fermer xo'jaliklar ochilyapti. Bu fermer xo'jaliklarda chetdan zotli qo'ylardan olib kelib, o'zimizni qo'ylarni urchitib, yangi zotlarni go'sht yo'nalishidagi, jun yo'nalishidagi qo'ylarni ko'paytirishni rejalashtirganmiz. Mana shu rejalashtirganimizdan bittasi mana shu biz hozir mana shu yerda turgan Zomin Zafar Chorva Invest MCJ mahsulot cheklangan jamiyat hozirgi kunda Qozog'iston Respublikasidan Hisori qo'ylarni olib kelib tumanda tarqatishni boshladi. Naslchilikni rivojlantirish uchun shu o'zimizni qo'ylarni ular bilan urchitib yangi zotlarni olish planlashtirganmiz. Qoramolchilik yo'nalishida hozir loyihalar asosida bir nechta loyihalar tashkillashtirganmiz. Ukraina, Germaniya davlatlaridan qoramollarni olib kelishni rejalashtiryapmiz. Bizda ko'proq qoramolni rivojlantirish uchun aslan 11 ta joyda mahalla hududlarida sun'iy qochirish punktlarini tashkillashtiryapmiz. Aholi mollarini ham sun'iy qochirib, zotlarini yaxshilashni yo'lga qo'yapmiz. Hozirda tumanimizda 117 ming boshga yaqin yirik shoxli qoramol mavjud. Shulardan 4200 tasi fermer xo'jaliklariga taalluqli, qolgani dehqon va yordamchi xo'jaliklarda. Shu qoramollardan 33288 bosh sigir. Shundan 945 mingga yaqini fermer xo'jaliklarida hisobga to'g'ri keladi. Tumanimizda go'sht ishlab chiqarish o'tgan yili 27700
tonnaga to'g'ri kelsa, shundan 96 ming tonnaga yaqini fermer xo'jaliklar ulushiga to'g'ri keldi. Tumanimizda oziqqa bozasini yerdan unumli foydalanish uchun suvli yerlarimizdan hozir ko'proq chorva mollari uchun asosan makka jo'xori, hozir yangi rejalashtirayotgan soya ekinlarini omtiq yem uchun rejalashtiryapmiz. Ko'proq bedalar ekilgan. Tog'oldi zonalarimiz asosan yaylov pichanlari bilan fermerlarda ekilgan bug'doy somonini yig'ib, presslab, shuni qishga to'plab, shu bilan oziqlantiriladi. Oziqqa bazasidan keyin omuqda yem sotib olish yaxshi yo'lga qo'yilgan. To'g'ridan to'g'ri birja asosida zavodlardan fermerlar sotib olishdi, yaxshi yo'lga qo'yildi. Ijodiy guruhimiz bilan Zomin tumanidan chiqib, shundoqqina qo'shni bo'lgan Baxmal tumanida ham bo'ldik. U yerda chorvachilik yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham tanishdik. Baxmal tumani ham tog'li hududda joylashgan, keng yaylovlarga ega bo'lgan tumanlardan biridir. Bu yerda ham, ayniqsa, mayda shoxli mollarning sonini ko'paytirish va uning sifatini yaxshilashga katta ahamiyat qaratilmoqda. Altı yerim var, zelme yerler. Şu çarva çelikleri başlantırış için şu 97. yılda çarva firmeri bugün ben. Şu yılda hazır çarva çelikleri başlantırış için mihnetli yapın. Aldığı yılı Ukrayna'dan getirilen 8 baş zatlı koramaldan bugün ben. Onlar da hazır köpeydirip şaravetini yakışlaş için çarva malkanasını kurgen ben. Halkımızga göz süt yetkilir veriş için şu mallarda köpeytiriş hareket edemegen, kalan mallarda hamasi özümüzden şu yerden ceydar mallardan bu mallarda hem karıştı. Sütler hem yakışı. 20-22 litre atrafta üstüde atlar. Şimdi şu çarabalçıktan taşkarı yana bazarçılık hem rubajlandırış için şu bir yıl Öreceye girdirgen ben 15 hektar bazarçılık ko'chatni o'tkazib, bu yerdan ham qo'shimcha daromad olish niyatim bor, baholasa. Bog'dan olma bog' ko'chatni ekmoqchiman. Olmadan endi siz tumaningizda olmasi shunday. Olmaning Crimson degan navi hozir bizga omma bo'lib ketgan, shu Crimson olmaning navidan baholasa ekmoqchiman. Joylarini tayyorlab, sharoitini yaxshilab qo'yib, ekmoqchiman. 36 gektar yerdan olinadigan mahsulotim yetarli bo'lib turibdi. Sorasam niyatim. Bug'doy ekaman, makka ekaman. Shu mollarni sharoitiga berayotganman. Shu mollarni sharoiti uchun kerak bo'lgan narsalarni hammasini shu tashkillashtiryapman. Bog'ga mollar qurganman. Bog'ga yer so'radingizmi yo'qmi? Bog'ga yer so'raganim yo'q. Shu yerdan qilmoqchiman. 36 gektardan 15 gektar yer bog' qilmoqchiman. Qiynalmaydi, sharoiti yaxshi mollarimga. Fermerlarga hech qanday muammo yo'q. Davlatimizga rahmat. Rahmat. Mana hamma fermerlarning sharoiti yaxshi, mana ob-havomiz yaxshi kelyapti. Xudo xolasa, davlatimiz qo'ygan hamma rejalarni hammasini bajarish ishtiyoqida bari mehnat qilyapti. Hammasi rahbarlarga o'zining minnatdorchiligini hammasini bildiryapti. Yoqilg'i bor, o'g'it bor. Yaqinda o'zimizning sherga o'g'itlar keltirilib, fermerlarga hammasiga tarqatildi. Mening fermerligim 2002 yil birinchi shu ochilgan vaqtida faoliyat kelib yurtib kelyapmiz. Mening joyim Lalimijoy. 90 gektar Lalimijoydan foydalanamiz. Shu Lalimijoydan faqat foydalanishimiz evaziga hech yomon bo'lganimiz yo'q. Shu faqat oshiqroq hosil olishga harakat qilyapmiz. Hozirgi vaqtlarga kelib agrotexnika qoidalarini yaxshi olib borib va suspenziyadan foydalanyapman. Hozir suvli lalima deyam, chunki suvli g'allalarga suspenziya berilganlardan eshitib, nima qilib, o'zimiz ham suspenziya beraman. Hozir 2 marta suspenziya berdim lalima g'allalarga. Endi xudo xolasa 3-chi suspenziyasini beraman. Hozircha endi bu g'allani ekadigan vaqti to'g'ri kelganligi yaxshi g'alla. Buncha masalan, mening g'allam shu dekabrning 20-sidan keyin ekdimda, shu sal bir ikkita nima oy orasi deydi-ku, oy g'alla ham oyni nimasini saqlaydi-da, kun sanaydi. Muddatiga bog'liqda. Shuning uchun men 20 noyabrdan keyin ekib bo'lib, shuning uchun sal ko'chatlari yaxshi. Uni qachon o'rasiz? Xudo xohlasa avgustda o'ramiz biz. Avgust oyida.
Bizde sal tavla reyende yaşayacağımız için sal keçirik bir şey. Bu da boşaklıken mi? Bu da yok, hal boşaklıken yok. Şimdi bir karıştan sal 30 santimetreler olup kaldı. Ötken yıl 15 santimetre hasıl aldım. Yaman emez. Bilmem şu 20 santimetre, 20 santimetre morcalıp durdum. Çünkü süspenze kıkanım iyi vazge. Lalımı kallayım süspenze efekt biri yaptı. Bundan taşkara indi mişle duruyordu, galladan taşkara? Galladan taşkara bana az kup tarmak, firmalıge eğlentirmek için ben. Şimdi ötken yıl arı aldım. 10 yaş arı alıp bir yıl sal ürgendim de. Asallar çelikti. Asallar çelikti ürgenip durup. Şu bir yıl birden kıştan yasanımı çıkarıp aldım. Şimdi kudaklasım şu nemsel köp etmek için ben. Keyinge bir yıl gelecekte bir yıl nememiz. Bizde tağda bulaklar var. O şu bulaklardan şilenge arkalı suyu yıkıp ki ben de Bağdar çelikti ürgendim. Kudaklasa şu küzde köçet ikim ben de. 10 hektar cahide has planlaştırıp durup ben Bağdar çelikti kılışke. Bağdar çelikti hem bayağı gidey 3 metrege 2 metr kılıp durup ne makam? İki dedikim buluyoruz. Olma iki dedikim buluyoruz. Olma ne kadar yakış. Yani bizde şartımız intisip bak kötü turkim yok. Bizde tavla şart bulmak için soğuk kışlıyor. Soğuk buladı ki şamal bulturur kendi. Şunun için ne makam yaptı. Hazır yani bulaklardan bir faydalanmak için ben. O bulaklar hiç kimse zarar değmeydi. Adamlardan ne makam? O tavda bir kere yatken bulaklardan alıp suda alıp gelip kapilerini kılıp kılmak için ben. Çünkü kapiler yani tamçılatıp kısa. Su ikinin bunlar iken de, lalimi de şu ifik verir iken. Şunları örgenip nima kıldık. Şimdi çarvam, az özümün şahsi çarvam var. Özümün şahsi çarvam var. Endilikte, gelecekte kula kalasa, şu kredi alıp zatlar maldan azıra köpetmek için ben. Fakat şimdi bizde kış şaraydı cüde ağır buladı. 6 aylık kış buladı da, şunun evazıge sel çarva kıyın buladı. Şunu şimdi hazır oylayıp nima kıp kin geçtirip biz. Yem kaşak ağırlık da. Ama kış cüde çözülüp gitti de. Şunun için. Ha, tehnike, haydo tehnike ben var. Kültivator kerekemez ki ne var. Yengil traktörlerim hamması var. Silke, galle ike degen silkem var. Hazırca şimdi tümanda firmalarga köp mamma yok. Firmaların özge bağlı kılıyordu. Kança öz işbirler mamma, kança ne sahasını yakşı bilse, şunda yakşırak hasıl alı yaptı, şunda yakşırak abroyu tapı yaptı da. İşte közünü bilse. Lekin bayağı gidey, işte közünü bilmezden ne maksanız o hiç yakıp varmıyor. Fakat işleş gerek de. Mesela bizde lalimde azıra boş kap gitken joylar bulardı. Boş kap gitken joylarda denem faydalanış için hem yerdin millerin halatını yakışlaş için bir yerge nokat iki yap. Hazır biz vakte nokat ifik bir yap. Nokat diyem kuda kalasa şartnama asasında ne makulüp çetke eksport kımak çımız. Çünkü hazır boş kalan joylar nokat iksek yine el gallamız yakışı bile yaptı da. Şunun için nokat ki kubrak eti var bir yapız. Lekin azırak BDM kırp koyduğumuz, BDM yani yeri damaltır yaptı, fosfor yığadı. Ben bıltır azırak ektim, 1 tonla 1 ton 200 kilo aldım. Şimdi şu nohat kıyım, o da kalası bir yıl süspenzeni kılıp görmek için bende. Süspenze eğer efekt verirse, sadece center aşış mümkün. Nohat kaçan pişerdi? Nohat şu Ağustos'lardan kıyım pişerdi. Şu kallamından bile pişerdi bize tağlı hudut bulganlık için. Guvohi bo'lganingizdek xalqimizning zahmatkash bobo dehqonlari, chorvador va cho'ponlari el dasturxonni to'ldirish yo'lida xormay tolmay mehnat qilmoqda. Ularning zahmatli, lekin mevasi shirin mehnatlariga omad tilab qolamiz. Tadbirkorni bekorga xalq tadbirkor demaydi. Zero tadbirkor boshqalar anglab yetmagan, bilib ulgurmagan tarmoqlarni kashf qiladi va foyda oladi. Shu yo'l bilan el yurt taraqqiyotiga o'zining munosib hissasini qo'shadi. Biz ko'rsatuvimiz yakunida jizzaxlik zahmatkash dehqon fermerlarning mashaqqatli, ammo sharafli ishlarida omadlar tilab qolamiz.